dehqonchilik ekanlik, mana bugun hosilni birinchi marta terdik, juda ham xursandmiz, yaxshi natija. Ko'ngildagidek bo'pti, hosilimizdan ko'rgan daromadimizni oilamizga yetarli darajasi, xudo xohlasa, shu o'zimiz ehtiyojlarimizdan ortganlarni bozorga, do'konlarga topshirib, qo'shimcha daromad, qo'shimcha foyda ko'rish maqsadida do'konlarga chiqaramiz. Bizga shu imkoniyatlarni yaratganlik uchun ketidan katta rahmat aytamiz. Xudo xohlasa, bundan buyon bundanda yaxshi natijalarga erishish uchun harakat qilamiz.